Xastab bo'lgin jonim, xursand bo'laman. Mendan oldin o'lgin, mazza qilaman. Yo'q, Malikaxon. Yoring bo'lay, yo'g'ing bo'lay, yoningdagi joning bo'lay. Yo'q, olib ket. Uyam yo'q, Malikaxon. Ataylab kech keldim bugun. Yorim xafa bo'larmikin deb. O'chmayman. Tum kupaya hey senim jazito. Mera gana kahu ab safar meri. Yo'q. Onangni ham ko'rib o'chdi, men senga. Nega chaqiraman o'zi? Katta xolangni ham chaqir.